Assalomu alaykum hammaga. Bugungi bu videoda 1 yil oldingi qilingan remont ishlarini ko'rsatib o'taman. Bu uyda uzunligi 20 metr, uyda tom qismiga tunukafonlardan qilingan, devoriga travertinlardan qilingan va sokoliga granitlardan qilingan. Uy atrofini barierlardan ograждение qilib to'silgan. Oradan shuncha vaqt o'tgan bo'lsa ham, qilingan remont ishlari deyarli yangidek turibdi. Buni video davomida ham ko'rib olishingiz mumkin. Ustalar qanaqangi ish qilishgan bo'lsa, ustalardan keyin hech qanaqangi qo'shimcha ishlar va o'zgarish ishlari ham qilinmagan. Bu videodagi uy Andijonda joylashgan va bu yerda qilingan ishlarni andijonlik ustalar qilgan. Kimga shunaqangi sifatli remont ishlarini qiladigan ustalar kerak bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Kerakli nomerlarni opisaniyada va kommentariyada yozib qoldiramiz. Bu videoda sarflangan xarajat summasini aytmayman, sababi bu yerda qilingan ishlar o'tgan yili qilingan, o'tgan yilgi narxlar bilan bu yilgi narxlar orasida katta farqlar bo'ladi. Bu videoda tayyorlashdan asosiy maqsad qilingan remont ishlarini 1 yildan keyingi holatini ko'rsatish. Albatta, sizlar ham bu video haqidagi o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Hozirgi kunda fasad uchun eng ommalashayotgan ishlardan biri bu travertin bo'lyapti. Travertindan fasad uchun har xil chiroyli dizayndagi ishlar qilinyapti. Ulardan 2-3tasini aytib o'taman. Misol uchun g'ish shaklidagi travertin yoki bo'lmasam bòlsa shaklidagi travertin. Bundan tashqari yana ko'plab chiroyli dizayndagi shakllarni hozirgi ustalarimiz rivojlantiryapti. Travertinda tez ommalashib ketganini o'ziga yarasha sabablari bor. Bulardan asosiylarini aytib o'taman. Asosiylaridan biri bu travertinning sifatida boshqa fasadga qilinadigan remont ishlari ga qaraganda travertinning ko'rinishi ham chiroyli turadi va chidamliligi ham uzoq yilgacha deydi. Undan tashqari travertin o'zidan nam va suvlarni o'tkazmaslik xususiyatiga ega. Har qanday suv, namlik bo'lganda ham o'z rangini va o'z xususiyatini yo'qotmaydi. Travertindan chiroyli shakllar chiqarish bu albatta usta mahoratiga bog'liq. Hozirgi kunda travertindan professional darajada yangiliklar chiqarayotgan ustalarimiz ham bor. Ularning ishlarini ham albatta video qilib chiqaramiz. Tunukafonlar haqida aytadigan bo'lsam, tunukafonlar ham ko'p joylarda ommalashayotgan remont ishlaridan biri. Buni ham tez ommalashayotganining asosiy sabablari o'zini sifatida va o'zini chiroyli dizaynida. Tunukafonlarni ham har xil shaklda va har xil dizaynlarda qilsa bo'ladi va har xil ranglarda tanlash mumkin. Tunukafonlardan ham ko'plab joylarda foydalanishyapti. Misol uchun uy darvozaxonalarining patologlariga va devorlariga ham hozirgi kunda tunukafonlardan yangiliklar chiqyapti. Bu yerda qilingan remont ishlariga o'zingizlar baho berishingiz mumkin.